Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunish qilishimiz. Qanamiz diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Germaniya Putin bilan Lavrovga qarshi urush jinoyati soti qurishga chaqiriq qildi. Germaniya prezidenti Frank-Walter Steinmeier Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrovga qarshi urush jinoyati sud kollegiyasi qurishini talab qildi. Steinmeier Germaniya aynak xabarlarining ziyoratini qabul qilganda yuqorqi talabni o'tirg'i qo'ygandan boshqa bu jinoyatlarga mas'ul kishilarning javobgarligini ustiga elishi kerakligini, askarlarni, harbiy qo'mondonlarni o'z ichiga olgan barliq shaxslarning siyosiy mas'uliyati borligini bildirgan. Növbette Ukrayna Rusya'nı irqi qırğınçılıq və uruş cinayeti bilən ayıplayatqan bolub, Kreml sarıyı səyşənbə bu vaxtı ifade bildirib, Qərbnin Rusya armiyasını Ukraynanın Bucha bazırda puhralarını öldürgənlik bilən ayıplışı, Rusya armiyasını kəmistiş və Qərbnin yeni cəzasını aqlaşını məqsəd qıldı. Bunların həmməsi kişinə heyran qaldırıdığan toqulmalar digən. Xitay Sharq Turkiston xalqini yolg'on guvohlik berguzishni davomlashtirmoqda. Dunyodagi nufuzli axborot organlari kuchli dalil isbotlar orqali Xitayning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini fosh qilayotgan bir paytda Xitay doiralari maxsus axborot e'lon qilish va atalmish o'z kechirmishlarini so'zlash nomida Sharq Turkiston xalqini yolg'on guvohlik berishga majburlashdek razil vositalar bilan jinoyatlarini butunlay inkor qilishga urinmoqda. Xitayning Sharq Turkistondagi tashviqot organi Tangritog' to'g'ridan xabarda ma'lum bo'lishicha, Sharq Turkistondagi Xitoy doiralari Amerika Davlat Mudofaa Ministerligining yaqinda Uyg'ur majburiy amgakini cheklash qonuni haqida oshkora isbot anglash yig'ini o'tkazib, Xitayning majburiy amgak mahsulotlarining import qilinishini cheklash masalasini muzokara qilganligiga qarshi 8 aprel Sharq Turkistonga aloqador yana bir qatimliq axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazgan. Sin orqaliq o'tkazilgan mazkur yig'inda atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik hukumatining axborot bayonotchisi Shu Guishang Xitoy rejimining Sharq Turkistonda ishqi o'rinlashtirish siyosatini kuchaytirib, xalqning farovonligini yuqori ko'targanligi, xalqning bayoshat yashayotganligi haqidagi ko'ni iboralarini qaytadan takrorlagan. Yig'inga yana bir qism Uyg'ur ammasi ham qatnashtirilgan bo'lib, ma'lum zavod korxonalarida ishlayotganligi da'vo qilingan mazkur Uyg'urlar Özlerinin hizmetki oruluş arqalıq turmuş seviyesini yakşılığallıqı, küllerinin bayaşat xatiriyem ötü vatqallıqı haqqıda yalgan güvahlıq bir işki mecburlanğan. Ondan başqa yeni bir qısım atılmış mütexassislər yığındı söz qılıp, Şarq Türkistan məsələsinin əmiliyyəti Amerikanın uyunu işkəllikki, məxsinin Şarq Türkistanın muqimliqini və Xitayının tərəqiyyatını tuzuş işkəllikki haqqıda carısalğan. Kuzatuvchilar Xitoyning bir tarafdan yolg'on dalil isbot o'ydirib chiqish, yolg'on guvohlik berishga majburlash qatorliq usullar bilan xalqaro jamiyatning ko'zini bo'yashga urinayotganligini, yana bir tarafdan Sharq Turkistonda o'zi inkor qilayotgan jinoyatlarni eng yuqori chakda ijro qilib kelayotganligini, muhojiratdagi Sharq Turkiston xalqining guvohlik berish ijtimoiy uchur vositalari orqali Xitoyning saxtipazligini fosh qilish orqali Xitoyning haqiqiy abdi bashirisini davomli xalqaroga bildirishi kerakligini ta'kidlashmoqda. Sharq Turkistonda yana 2 yuqumlanguchi bayqaldi. Atalmish Uyg'ur avtonom rayonlik sahiya komiteti 9 aprel Xitoy virusi yuqumi haqida doklad e'lon qilib, Sharq Turkistonda yangidan 2 kishining Xitoy virusi bilan yuqumlanganligini bildirdi. Xitoy xabar manbalarida bildirilishicha, Sharq Turkistonda oldingi bir kun ichida 2 kishiga kasallik alomati ko'rilmagan yuqumlanguchi deb diagnoz qo'yilgan bo'lib, ular bilan uchrashgan kishilar ayirib tibbiy ko'rsatilishga boshlagan. 8 aprel saat 24 gacha Sharq Turkistonda Xitoy virusi bilan yuqumlanguvchilar jami 2 bo'lib, har ikkisi Urumchida bayqalgan. Mazkur kasallik alomati ko'rilmagan yuqumlanguvchilar ayirib tibbiy ko'rsatish o'rnida tekshirish orqali bayqalgan. Navbatdagi kasallik alomati ko'rilmagan yuqumlanguvchilar jami 53 bo'lib, ular ichidagi 21 bemor Urumchida, 2 bemor Korli shahrida, 23 bemor Xoshut nohiyasida, 7 bemor Sanji shahrida ekan. Bundan ilgirki xabarlarda Xitoy doiralarining uxtirish tarqitib, Urumchi Saybag rayonida kasallik alomati ko'rilmagan bir bemor bayqalganligi bahonasi bilan qisman rayonlarni yopiq kontrol qilish rayoni, kontrol qilish rayoni va oldini olish rayoniga bo'lib qamal qilganligi, jumladan Saybag rayonidagi ko'plagan mahallalarning qamal doirasiga kirgizilganligi xabar qilingan edi. Navbatda ba'zi rayonlarda doiralar turmush buyumlarini o'zlari yetkazib beradiganligini bahona qilib, xalqning sirtqi chiqishini cheklagan.
Күзәткүчләр Хытай режимының алдынгы еллардагы охшаш вирустан мудафиялыш баһанасы белән төрле катты тәдбирләрне кулланып, Шәрқ Түркстанда контрольлыкны ва бастырышны техимо күчәйткәнлекене, нөмәтте Үрүмчедәге көплегән мәхәлләләрнең камал кылынганлыгыга охшаш чекидән ашкан тәдбирләрне кайтыдан күчәйтеп атканлыгын белдерүшмәктә. Япония белән Филиппин Хытайга каршы бехатерлек хәмкәрлыгын күчәйтте. Yaponiya bilan Filippin Xitoyning rayondagi chekidan oshgan harbiy harakatlarga qarshi bexatarlik hamkorligini yana bir qatim kuchaytirdi. Amerika ovozining bu vaqtdagi xabarida bildirilishicha, Yaponiya bilan Filippinning davlat mudofaa ministrlari 7-aprel bexatarlik hamkorligini kuchaytirish uchun ikki davlat birlashma harbiy manevrini kengaytirishga qo'shilgan. Shuning bilan bir vaqtda har ikki davlat Xitoyning bu rayondagi kunsiri kuchayotgan harbiy harakatlarga diqqat qilayotganligini bildirishgan. Xabarda qayd qilinishicha, Yaponiya davlat mudofaa vaziri Nobuo Kishi va Filippin davlat mudofaa ministri Delfin Lorenzana uchrashishda Rossiyaning Ukrainaga tajovuz qilishi va uning Hind-Tinch okean rayoniga ko'rsatilgan ta'siridan andisha qilayotganligini, rayonning navbatdagi holatini qurol kuchi bilan o'zgartirishga urinish qilinishini qabul qilgani bo'lmaydiganligini bildirishgan. Yaponiya davlat mudofaa vaziri bu haqda Xitoyning ismini tilga olmagan holda bayonot e'lon qilgan. Uchrashuvdan Nobuo Kishi bilan Lorenzana ikki davlatning mudofaa aslahalari va texnikalarini o'tinib berish jihatidagi hamkorlikni kuchaytirishga qo'shilgan. Yaponiya bilan Filippin 2020-yilda Yaponiyaning Filippin armiyasiga havo radar tizimasi eksport qilishi to'g'risida kelishim hosil qilgan bo'lib, Yaponiyaga nisbatan Xitoyning rayondagi ta'sirining eshishiga ag'ishib, Filippin geopolitik sharoit jihatidan intayin muhim o'rinni egallashga boshlagan. Xabarda qayd qilinishicha, Yaponiya hozirga qadar Amerika, Avstraliya, Hindiston, Fransiya, Angliya va Germaniya qatorliq hamkorlik o'rnatgan davlatlar bilan birlashma harbiy manevrni ko'rinarli kengaytirgan. Mazkur davlatlar Yaponiyaga o'xshash Xitoyning dunyodagi eng avvat dengiz yo'li hisoblanadigan mazkur rayondagi zamin talabiga qarata andisini ta'kidlab kelmoqda. Bulubmu Yaponiya Xitoy armiyasi va dengiz qirg'og'i muhofazachi atrofining rayondagi harakatiga alohida diqqat qilib kelgan. Xitoy izgil holda Yaponiya kontrolligidagi Senkaku orolining o'z zimini ekanligini da'vo qilib kelmoqda. Undan boshqa Yaponiya davlat mudofaa ministrligi payshanba kuni Xitoyning Y-9 tipli elektronlik urush ayroplanining Sakishima orolida uchayotganligini bayqaganligini, ammo Yaponiyaning havo tabaligiga bo'sib kirmaganligini e'lon qilgan. Yaqinqi necha 10 yildan buyon Xitoy, Filippin, Vietnam, Tayvan, Malayziya va Bironining dengiz territoriyasi masalasidagi talash tortishi kun sari keskinlashmoqda. Amerika oliy amaldorining Tayvan ziyorati kechiktirildi. Amerika avom palatasi raisi Nancy Pelosining bu hafta Yaponiya va Tayvanni ziyorat qilish plani uning Xitoy virusi bilan yuqumlanishi sababli kechiktirildi. Nancy Pelosi Rossiya qo'zg'agan urushga qarshi besildigan o'rta qadamlarni muzokara qilish uchun Mushahabda oxiri Yaponiyani ziyorat qilmoqchi bo'lgan bo'lib, Xitoy virusi bilan yuqumlanganligi sababli ziyoratni kechiktirgan. Nancy Pelosi xonimning bayonotchisi uningda kasallik alomati ko'rilmaganligini, 3 qatim vaksina amlatkizgan bo'lsa-mu, amalsiz ziyoratini kechiktirganligini uqtirgan. Nancy Pelosi xonim Ukraina masalasini muzokara qilish uchun Mushahabda oxiri Yaponiyani ziyorat qilgandan keyin yana Tayvanni ziyorat qiladiganligini e'lon qilgan edi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Jaulijan Nancy Pelosining ziyoratining Xitoy-Amerika munosabatiga og'ir ziyon soladiganligini, Xitoyning ziyorat planiga qat'iy qarishtirganligini aytgan edi. Yevropa parlamenti Ukrainalik musafirlarga yordam berish qarorini tasdiqladi. Yevropa parlamenti Ukrainalik musafirlarni qabul qilgan Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarga 3 milliard 400 million yevro yordam berish qarorini tasdiqladi. Fransiyaning Strasburg shahrida chaqirilgan Yevropa parlamenti umumiy kengashi yig'inda ma'qullangan mazkur qarorda Rossiya qo'zg'agan urush sababidan o'z davlatidan ayrilgan ukrainalik musafirlarni kutib olgan Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarga 3 milliard 400 million yevro yordam berish mazmun qilingan bo'lib, birga qarshi 549 ovoz bilan qabul qilingan. 8 parlament a'zosi ovoz berish huquqidan voz kechgan. Qarorda 3 milliard 400 million yevroning Yevropa ittifoqi fondidan ajratilganligi, mablag'ning 45% ning Ukrainaga qo'shni Yevropa ittifoqiga a'zo davlatlardan Vengriya, Polsha, Ruminiya va Slovakiyaga hamda nupslarining 1% dan ko'proq musafir qabul qiladigan Avstraliya, Bulg'ariya, Chexiya
ve İstonya'ya keçiktirilmesinden ve hiç kandak talon tapşırmasından evetildiğallıkı kayıt kılıngan. Afrika'da Xitay virüsü yukumu bimarlarının sani tehimi köp. Dünya Sağlık Teşkilatı Afrika kıtasında Xitay virüsü bilen yukumlanğıçlar sanının iniklap çıkılganıdan 100 hessi köp ikerlikini bildirdi. Türkiye Avası Radyosu haberde bildirilişe Dünya Sağlık Teşkilatı'nın Afrika İşleri Direktörü Dr. Matshidiso Moti haftalık akbarat ilan kılış yığınıda Afrika devletlerde Xitay virüsü bilen yukumlanğıçlar sanının iniklap çıkılganıdan 100 hessi köp ikerlikini Kıt'a nüfusunun 65%'den köpürekinin Xitay virüsü bilen yukumlanğallıqını təkitləb mündaq dedi. Afrika Kıt'ası da yaşlarının ve yukum alameti körülmegen kişilerinin buluşu normal əhval. İgilinişçe Afrika Kıt'ası da Xitay virüsü bilen yukumlanğıçlar sani 12 milyonu yıqınlaşqan. Saqayğallarının sani bolsa 11 milyondan aşqan. Hürmetli televizyon görüşler. Şuna kadar bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kadar program ahırda ekran arasındaki barlı hizmetleşirmek köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve barakatuhu.